Do'stlar, men adashib birinchi qismni olayotgan payti o'zimni kechirmagan holda o'chirib qo'yibman videoni. Baxti. Kechiring, Baxti. kechiring, insof oling. Shuncha Kechiring. narsa qildi. Hatto Kechiring. sehrlangan oltin olma topdi. Baxti. Ammo o'ldiraman. Sehrlangan oltin olma topib, ko'bili temirni topib, kecha zombilarni o'ldirib, Baxti. Yo'q, insof oling. Man atayin qilmadim. San kechiraman bir marta. Yana bir marta o'chirib qo'ysang, shuncha mashaqqat qilib, shuncha obunachilarga gapiruvdim. Chichordi. Zo'r gap, Voyda. zo'r gap keladi og'zimga. Judayam kulgili. Vata, insof oling. Bitta narsa aytib xafa bo'lmaysiz. Uxla. Uxla. Uxlardim agar yotog'imni, bu yotog'im bo'lsa, yotog'im oltin olmamizga aylanib qolibdi. Qochish kerak endi menda. Endi Baxti. Endi kechirma. Foydasi yo'q. Palakat. Be, anonim bormi? Mayda qo'ydi juni bor manga ikkita. Berib turaman. Voy, buncha zombi berib turaman. Ey. Menga bitta keyin bitta bu menga. Bo'ldi, Baxti, tez cho'lga ket, tez cho'lga ket. Cho'l tomonga yugur. Arog'imni ichib olay. Onang. Hammasi mana quvlab kelyapti. La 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 la, mazza qilib non yeb, insof oling. Yoki Creeper, yordam beringlar, qutqaringlar. O'rgimchakka o'lmang, insof oling. Sizga hamma ishonadi. Man sehrlangan oltin olma. Nake. Ke. Sen puyt qilibsan. Uka. Javobni hammaga. Ke. Insof oling, bunaqangi mashaqqat uchun like edi nima bo'ldi, do'stlar? Yotoq yasa o'ldiraman. O'ldiraman. Yasadim. Menga temir bolta bering, men taxta tosh bilan yurar ekanda endi har doim. Man qo'y juni. Balaga. Menga bering endi oxir. Qo'y juni beraman senga. Muqim deyapsiz. Ye, endi yasang yotoq kallasiga qo'ydi yag'i. Menga bitta yo'qa qo'ydi juni. Kallangga quyosh. Mana bu yoqqa ikkita creeper bor ekan, bor xuyt qilaman. Baxtga. Bolta bering ey. Vuy, bo'ldi, xuyt qildim. Kallangizni qo'ydi yag'i. To'g'rimga shunaqangi teng. Man ham siz bilan teng temir topganman. Lekin sizdan faqat man taxta bilan yurayotgandim, man keling. Man keling. Siz kallangizga qo'ydi yag'i. Mana otma, ana uni ot. Kiringizdan meni zaylab ketishdi. Mana qo'shil o'ldirishaman. Joning qancha qoldi? Sehrlangan oltin. Do'stlar, Xudoga shukur, mana uni o'ldirdim. Yordam, yordam, yordam. Xudoga shukur. Baka suya bilan suyani og'ziga tiqib qo'yaman baka. Hozir non beraman, chaynaysan. G'ajiysan degani. Zaynab qilma, qilma Zaynab. O'ldirib qo'yaman. O'ldirib qo'yaman. O'ldirib qo'yaman oma. Ya bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Jonim kamaydi. Hali jon ko'p. Do'stlar, adi badi chekkarim uchun like bosing. Bo'ldi, ikkita jon. Video tugadi.